Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hadis anamız raziyallahu anh'ın siretlerini okuştuğu ve ikiye gidersiniz. Hadice raziyallahu anh'a Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le ne mi kursan kısa? Şunarsa gel Hadice anamız kursan bulardı. Peygamber aleyhisselam Hira ağrıya çıkıp uzak günler, paydarpay günler kop geçirgen Hadice anamız sabır kıldı, razı oldu. Ayollar var, bir gün yeri yok olsa, iki gün yok olsa, üyde uzak oturamayak olsa, raş kıladı, galiba kıladı, yerine maşakkat yekirgizdi. Ama Hadice anamız Rasulullah'ın köyünü ne mani haklasa, şu nesilge tamami razı bolar idi. Elbette bu mumunla ayol için çırali bir ibret. Madem ki Peygamberimiz bu nesilge kursan boladı mı, şu nesilge Hadice anamız elbette kılar idi. Bu Hadice anamız Rasulullah bana Hira gharda uzarak kap geçse, bezavda bu yanıdan hizmetçisini yubarar idi. Haber ap gelişik için ayrım rivayetlerde özü çıkıp borganı hakkı diyen bir haberler verilirdi. Resulullah nimanı yakışık görse Hadice anamız şunu yakışık görerdi. Nimanı yaman görse onu yaman görerdi. Eğer Allah Teala bir mumun kişiye saliha ayalını bergen olsa bu Allah'ın bu kişiye bergen hadiyesi. Bana şu akıyla reşide bugün ayal Hadice anamız raziyallahu anh'a Peygamberimizin cüht buldu. Ve Allah'ın peygamberimizin bergen inamı hadiyesi buldu. Her bitti Müslüman Allah'dan soruşluğu gerek. Akıla, saliha, kerime, reşide bugün ayolga Allah onu düş kılıçlığına. Çünkü etkenimiz, peygamberimiz etkenler dünyanın hammesi özü bir matadır. Onun en yakşı matası saliha ayoldur. Esimizden çıkmasın yiğitler. Yiğit kişinin baktı tötlenirse de keng hovlida, yaxshi qo'shnida, foydali markabda va soliha ayolda. Alloh taolodan so'raylik mana shunday soliha ayolni. Iza nazarta ilayha sarratka va iza amartaha ato'atka va iza ghibta anha hafazatka fi malika va nafsiha. Bu soliha ayolni qanaqa belgilari bor? Qarasang ko'zingni quvontiradi. Buyursan itoat qiladi. Agar yo'q bo'lsang, seni molingni ham, o'zini sharafini ham himoya qiladi. Mana asarlarda keltiriladi. Ma akramahunna illa karim. Ayollarni faqatgina karim inson hurmat qiladi. Wala ahanahunna illa laim. Ayollarni faqat xor, pastkash kishigina xorlaydi. Chunki sendan zaifda. Zayıflığını körüp durup, kuvvetliliğini bilip durup, üstünde hakim ekenliğini bilip durup, harla yapsam ayalıyını, demek sen laim, paskeş insansın. Yaglibne külle kerimin ve yaglibne hunne laimun. Ular ayollar, kerim kişinin yengip koyuşadı daim. Endi laim, paskeş insan daim ayollarda yengedi. Ne mi degeni? Bu degeni, Ali Cenab erkek, Kerim sıfat egesi bugün erkek hatun bilen teyim boğa mıydı? Bob dedi koyadı. Demek kerim adam hop dedi koyadı. Ha bu da yani bol bilgenin kılı orada yanamaz. Fiyeli kep kaladı, incirliği tutup kaladı, kaysarlığı tutup kalan payeti erkek kişi teyim boğa mıydı hatun bilen. Demek hatunlar kerim insanı yenedi. Yani paskeş insanlar daim ayarlarını yenedi. Erkek kişi hop dedi koysa ki yoki sekin ko'chaga chiqib ketib qolsa taloq degan so'zni aytishga to'g'ri kelmaydi. Erkaklar og'ir bo'lmaganligi uchun, erkaklar karim bo'lmaganligi uchun oilalar ko'p buzilyapti, tez buzilyapti. Tushunarlik ukalar, balat bo'linglar. Kuchingizlar bilan urib pas. Ana shu bobillar bergan paytda bo'pti xotin kishilar deb turib, sekin ko'chaga chiqib ketaveringlar. Ularni laim inson yengadi. Men laim bo'lib yengishdan ko'ra karim bo'lib mag'lub bo'lishni yaxshi ko'raman. Bu degani xob deb qo'raman deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Qur'on Ramazon oyida nozil bo'ldi. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin.
Albatta biz uni Qur'onni bir muborak, barakotli kechada nozil qildik. Dar haqiqat biz ogohlantiruvchi bo'ldik. Mana Ramazon oyidagi muborak Qadr kechasida Qur'on nozil bo'ldi. Mana shu kechada birodarlar Samo Amini bilan Yer Amini uchrashdi. Samo Amini, Jibril Amin, Yer Amini Muhammad Sodiq, Muhammad Amin. Inna anzalnahu fi laylatil qadr va ma adroka ma laylatul qadr. Laylatul qadr khayrun min alf shahr. Albatta biz o Qur'onni Qadr kechasida nozil qildik. Ey Muhammad, Qadr kechasi nima ekanligini siz qayerdan bilar edingiz? Qadr kechasi ming oydan yaxshiroqdir. Shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi va bayyinatin min al-huda wal-furqon. U sanoqli kunlar Ramazon oyidirki deydi Alloh taolo. Bu oyda odamlar uchun hidoyat bo'lib va hidoyat va Furqonning ochiq oyatlari bo'lib Qur'on nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabroil alayhisalom quchoqlab mahkam qisdi 3 marta. Ya'ni ey Muhammad, siz uxlayotganingiz yo'q, siz uyg'oqsiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Jabroil alayhisalom faqat ko'zi bilan ko'rmadi, balki jasadi bilan ham his qildi. Bu Samo Amini bilan Yer Aminining uchrashuvi edi. Birodarlar, dinimiz o'qi kalimasi bilan boshlangan. Dinimiz ilm dini. O'qishlik kerak, ilm o'rganishlik kerak. Chunki talabul ilmi farizatun ala kulli muslimin va muslimatin deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Erkakmi, ayolmi, musulmonmi, ilm o'rganishlik farz. İlim o'rganishlik farz. Hadice onamiz roziyallohu anha ham hamma ayollarda bir oddiy ayol edi. Mana oturup akalar 1.5 yildan keyin oturup biz şu voqealar bo'lganidan keyin. Payg'ambarimizga turmushga chiqqaniga, vahiy tushganiga 1.5 yilga yaqin vaqt o'tdi. Mana shu masjidda yig'ilib o'tirib, siz bilan biz Hadija onamizni eslab zikr qilyapmiz. Nima uchun? Nima uchun? Qilgan ishlari, mavqiflari uchun, ko'rsatgan qahramonliklari uchun. Millionlagan ayollar dunyoga kelib ketyapti, yeyapti, ishiyapti, uxlayapti, tug'iyapti, bola katta qilyapti, o'tib ketyapti vaqti kelib. Kim eslayapti ularni? Biz ham vaqt soati kelib hammamiz ketamiz. Bizi kim eslaydi? Bizi nimamiz bilan eslaydi? Qilgan solih amalimiz bilan, qoldirib ketgan izimiz bilan. Ayol kishi doim eri yonida turishini xohlaydi. Doim. Ammo Hadija onamiz payg'ambarimiz g'orga chiqib ketganda qarshi bo'lmasdi. Chunki boya aytib o'tdik, hozir aytib o'tdik. Payg'ambarimiz nimani xohlasa Hadija onamiz shuni xohlar edi. Nimani yaxshi ko'rsa shuni yaxshi ko'rardi. Nimani yomon ko'rsa eri yomon ko'rganligi uchun bu narsani yomon ko'rardi. Va eriga itoat qilayotganligi bilan o'zini baxtiyor his qilardi. Mo'mina musulmon opalarimizga aytadiganimiz, ey opalar, eringizni rozi qilayotgan bo'lsangiz, xursand bo'ling. Eringiz sizdan rozi bo'layotgan bo'lsa, o'zingizni baxtiyor his qiling. Chunki sizdan Robbingiz rozi bo'lyapti. Chunki sizdan Robbingiz rozi bo'lyapti. Qo'shnilarning roziligini deb turib, erni jahlini chiqarib, mahalla ko'ydan orqada qolmay ularni rozi qilay deb turib, erni qahrini keltirib undirayotgan opalar, ehtiyot bo'linglar. Chunki Robbinglar sizlardan norozi bo'lib turibdi. Mana shu holatda jon chiqib ketib qolmasin. Ayol kishi yo erini Allohning roziligi yetishiga yordam beradigan ko'makchisi bo'ladi. Yoki Allohning roziligi yetishlikdan erini to'sadigan bir mashaqqat to'siq bo'ladi. Alloh taolo solih ayol bilan rizqlantirsin. Er xotin qachon saodatli hayot kechiradi? Qachonki er ham, xotin ham Robbisini tanisa. Nimaga kelganligini bilsa, nima uchun yashayotganligini bilsa, oqibatda qayerga borishidan xabardor bo'lsa, inekin shu xotin eriga tikka qaramaydi. Bor yo'g'iga inekin sabr qiladi. Chunki ozgina sabr qilay, kun o'tib ketyapti ekan shunaqa tez. Umr ham o'tib ketib qolar ekan, kecha turmush qilganimizga 10 yil bo'ldi, mana 30 yil bo'pti, mana 40 yil bo'pti, 50 yil yashayapmiz deydi, umr o'tib ketayotganligini his qiladi. Lekin eriga tikka qaramaydi birodarlar.
Er ham, xotin ham qachon saodatli hayot kechiradi? Ikkalasi yelkasidagi vojibda nima ekanligini tushunsa. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Astaidu billah. İnna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Albatta biz bu omonatni, deydi Alloh taolo. Ya'ni shariati islomiyadagi to'at ibodatlarni osmonlarga, yerga va tog'u toshlarga ko'ndalang qilgan edik. Ular uni ko'tarishdan bosh tortdilar, undan qo'rqdilar. Osmonlar, yer, tog'u toshlar bu omonatni ko'tara olmaymiz deb qabul qilishni xohlashmadi. Chunki og'ir edi bu, qiyin edi bu. Inson esa uni o'z zimmasiga oldi. Inson bo'yniga oldi. Senga ixtiyorimiz bilan bo'yinsunib to'at ibodatni bo'lamiz deb bo'yniga oldi. Biz bo'ynimizga oldik. Har bitta odam odam bolasi ekanmi? Ana shu omonatni bo'yniga olgan. Bu nima omonatidir? Allohga ibodat qilish, Allohga qulchilik qilishlik haqidagi omonatidir. Ana shu omonatni bo'yniga olgan uchun odam bolasi yer yuzidagi birinchi maxluq. Ana shu omonatni bo'yniga olganligi uchun Alloh taolo osmon yerni odam qo'liga, odam farzandlarini qo'liga bo'yin sundirib qo'ydi. Qabul qildim dedi erkak kishi. Omonatmi? Palonchining o'g'li palonchi, palonchining qizi palonchini qabul qildingizmi desa, qabul qildim. Omonatmi shu? Qabul qildingizmi? Xo'p, palonchining qizi palonchi, palonchining o'g'li palonchiga o'zingizni bag'ishladingizmi? Bag'ishladim. Omonatmi bu? Qanaqa omonat? Qanaqa omonatni bo'yniga olyapti? Nima? Kayfiyat qanaqa bu ayolda omonatini? Abortda erkak kishiniki tushunali, yediradi, ichiradi, taom qilib beradi, xullas shu. Eriga itoat qilishlik haqidagi omonatidir. Shu erini rozi qilaman men degan omonatidir. Agar bu musulmonlar erga tayati mana shu omonatni yelkasiga olayotganligini his qilsa, umrini oxirigacha shu ish bilan mashg'ul bo'ladi. Ko'chadagilarning roziligini istamaydi. Demak, omonat bor ekan erkakda ham, ayolda ham. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam fil ardi arba'ata xututin. Qala atadruna ma hada? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yerga shunday chiziq chizdi, to'tta chiziqni chizib turib, bu nima bilasizlarmi dedi. Sahobalar Allohu va rasuluhu alam. Alloh va rasuli biluvchiroq deyishdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar. Jannat ayollarining afzallari Hadija binti Huvaylid, Fatima binti Muhammad, Osiyo binti Muzahim va Maryam binti Imron roziyallohu anhunna ajma'in. Mana jannat ayollarining sayyidalari, yer yuzida kamol topgan to'tta ayol. Hadija onamiz, Fatima onamiz, Osiyo Muzahimning qizi hamda Maryam binti Imron. Er xotin bir-birini to'ldiradi. Bu Alloh taolaning xohishi, mahluqotlardagi sunnati. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam birinchi marta Jibril bilan uchrashib, qattiq qo'rqib, qalbi xavotirga to'lib, titrab uyga kirganida Hadija onamizga bo'lgan ishni aytib berdi. Kirishiga payg'ambarimizdan nima bo'ldi, nima bo'ldi deb vahima qilmadi. Ba'zida jim turishlik, birodarlar, kamolot hisoblanadi. Ba'zida kerak bo'lmaganda gapirishlik nuqson bo'ladi. Rasululloh o'ziga kelgunicha Hadija onamizni savolga tutmadi, tek qo'ydi. Zammiluni, zammiluni, meni o'rab qo'yinglar dedi, o'rab qo'ydi payg'ambarimiz. O'ziga kelganidan keyin so'radi. So'ngra eshitganidan keyin payg'ambar alayhisalomning qalbiga taskin beradigan so'zlarni aytdi. U zot sizlar hamdan bo'lishlaringiz uchun o'zlaringizdan juftlar yaratishi va o'rtalaringizda oshinolik va mehr muhabbatni paydo qilishi uning oyatlaridan bir oyatdir. Demak, er xotin bir-biri bilan nikohlanar ekan, bular bir-biriga hamdard, hamdan bo'ladi, hamda oshinolik, mehr muhabbat paydo bo'ladi. Turmush qurishdan maqsad shu. Erkak kishini kuchaytiradigan ishlar bor. Mana shu kamchiligini xotin to'ldiradi. Endi xotin ko'chaga chiqib erkak qiladigan ishni qila olmaydi. Ko'chaning mehnat mashaqqatiga bardosh bera olmaydi. Erkak kishi mana shu tomonni to'ldiradi. Demak, ayol bilan erkak bir-birini nima qiladi? To'ldiradi. Bir ikkinchisining kamchiligini to'ldiradi.
Aqulu qavli hada ve astagfirullah li ve lekum. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.